Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda HT fason уголок imizni yangicha цвет ida обзор ga beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, layklar bosishni unutmanglar. Bu HT fason уголок imizni ko'rishinglar mumkin. O'tgan safargi qo'ygan уголок imiz bilan bir xil anaqada ishlangan. Buni ham sifatlari xuddi o'shanga o'xshash bir xil bo'ladi. Ko'rsanglar, buni ham сиденья lar pampers prujinadan bo'ladi. Мочалка lari ham sifatli мочалка lardan ishlatilingan. Спинка lariga ham ahamiyat bersanglar, mana salafanlarni o'zgarishi стриж lab qo'yganmiz. Xudo xohlasa, salafanlari ham bunday uysiz yirtilib ketadigan salafanlardan emas, yaxshi salafanlardan qo'yilgan. Ko'rsanglar bo'ladi, mana o'ziga yarasha ishni ochib, chiroyli qilib berib turadi bu ham. Ko'rsanglar bo'ladi. Bu цвет imiz ham ancha chiroyli цвет. Uyga qo'yganda ham chiroyli turadi. Yaxshi narsalardan, sifatli narsalardan ishlatilgan. Qo'l borishlarni ham ko'rishinglar mumkin, mana o'ziga yarasha мочалка lari ham yaxshi мочалка lardan ishlangan. Sifatlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Bu ishlarimizni orqasi ham materialli bo'ladi. Orqalarini ham materialli qilib, chiroyli qilib beramiz. Ishlarimizni tumbalariga kelsak, tumbalari ham mana katta мочалка ham zo'r мочалка, yaxshi мочалка lardan ishlatilgan. Tumbaga oddiy мочалка ishlatib anaqa qilib qo'ymaymiz. Bu сиденья siga qanaqa мочалка ishlatilinsa, tumbaga ham xuddi shu мочалка lardan ishlatilinadi. Ko'rsanglar bo'ladi, obunachilar. Bu ishimizni mana ножка lari, ko'pchilik ножка sini so'rayapti, ножка si qanaqa bo'ladi deb. Ножка lari ham baquvvat bo'ladi. Yaxshi ножка lardan ishlatilingan, unaqa oddiy ножка dan emas. O'tirsanglar ham bemalol ko'taradi ножка lari. Bu ishimizni uzoqdan ko'rinishini ko'rsanglar bo'ladi. Mana uylarga qo'yganinglarda ham chiroyli turadi, yaxshi anaqa qilib turadi ishlardan. Bu ishimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxini 3 900 000 so'm deyapmiz. Hozir kamini telefon orqali gaplashsanglar, u yog'ini kelishamiz. Доставка larimiz Andijon viloyati bo'yicha mavjud. Narxlarni ham kelishilgan holatda qilib yetkazib beramiz. Boshqa viloyatlarga, voha tomonlarga ham доставка larimiz moshina gaplashib chiqarib beramiz uni ham. Kanalga obuna bo'linglar. Bundan yaxshi videolarni, xudo xohlasa, yana joylashda davom etamiz. Подписка bo'lib, obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar, obunachilar.